Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Qashqadaryo viloyatiga birinchi mototsiklimizni kredit asosida qilib berdik 34 million so'mga. O'sha mahalla orqali oldi, mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar, yagona darchadan elektronik kulich parol olib Telegramdan tashlab bersalar, shartnoma qilib yetkazib beramiz. 1.5 tonnalik mototsikl bunji. 1.42 metrlik kuzov. Aka, sal bu yoqqa haydab chiqaring sizlar. Kim haydang? Zapas bo'lmalarigacha bor, dankrat turuvchi kaska magnitofon zapas bo'lmalar qo'shib beryapmiz. Aka, mahsulotni tekshirib oldingiz-a, hammasi joyida. Bunga shunaqa mototsikl qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar, dastlabki qilib yetkazib beramiz. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Qashqadaryo viloyatlarida do'konlarimiz bor, O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Dastlabkalarimiz bepul.